Bu videoda maslaga obyektimizni bitgan xonalarni ko'rib tekshirib, undan tashqari maslaga bilan video tayyorlash uchun olib boraman. Bu klientimiz xonalarga juda ham noodatiy ranglardan foydalanishgan tushungan. Birinchisini sinab ko'rishga bitta xonani partasini ilishga berishgan. Agar yoqsa, keyingi qolgan ikkinchi qavatlar bilan qilib berishga kelishilgan. Devorlarning rangi mentolga ham e'tibor bermagan, fistashkaga ham e'tibor bermagan rangda noodatiy rang. Biz bunga ipek matolardan foydalanganmiz, ikki xil rangda va Kosa Natural donagulli tulladan foydalanganmiz. Turganingizga ma'qul keldi degan umiddamiz. Hozir bularni Ruslar opa bilan obzorni qilib beramiz. Yoqqan bo'lsa, keyingi xonalarni tikishni boshlaymiz, xudo xolasa.